Voy, kulgim kelib ketyapti. Bor ertalabdan beri bitta xabar o'qishlar kulgim kelyapti. Blogerlar o'tkazayotgan giflarda, olayotgan reklamalarda soliq to'lash kerak. Voy, soliq bizga bir ikki pul berdinglar, blogerlikni boshla yoki kamera ol, yoki megabayt sotib ol, yoki internetni futu qilib uchadigan qilib berdinglarmi? Yo'q, hech nimaga yo'q degan javobni olamiz. Lekin qanaqa qilib soliq solinishi mumkin bizga? Qanaqa bundan ko'ra podдержка berib yuboringlar. Bu karantin payti odamni shuncha aholini shuncha o'zing auditoriyani chalg'itib turibsan, xursand qilyapsan, zo'r narsalar qilyapsan, gap yo'q deb podдержка berib tursa bo'ladi-yu. Endi unda qilmang, shu blogerlarga tegmanglar, iltimos qilaman. Tegmang, hayotda maza qilsin. Bloger nimaga bloger bo'ladi? Normalniy odam, amaldorning bolasi yoki tepada o'tirgan odam bolasi bloger bo'lmaydi. Bloger o'zi shu zo'rg'a yurgan bolalar bloger bo'ladi. Shuning orqasidan hakam ishga kira olmagandan keyin, ish yo'q bo'lgandan keyin, ish topa olmagandan keyin blogerlik qiladi-da. O'zimiz ham shu ish yo'qligidan blogerlikni boshlaganmiz. Nima keragi bor? O'zi bechora zo'rg'a yurib, endi yo'lini topib, qo'liga 120 mingmi, 200 ming ishlagan bolalarni shunday налог to'ladi. Nima keragi bor? Qo'ysalaringcha shuni boshidan o'ylab topingizlar, nimadir boshqa yo'nalish qilingizlar. Poliklinika ko'chirilgan yotoqxonada yashayotgan oila. Uyingiz buzilganiga 1 yildan oshib ketgan urganchlik Madhurbon va Matluba shu kungacha yotoqxonada yashab kelmoqda. Uning aytishicha, hokimiyat unga uy yoki joy o'rni bera olmasligini aytib, bu yerga ko'chirgan. 1 avgustdan esa u yashayotgan yotoqxonaga poliklinika ham ko'chirilgan. Ma'am shu 1 yildan joy bersam, bir ish etsalar dedim. Qizim kasal va davolatishim kerak. Lekin sharoitim yo'q davolatga deyin. Yiyecek nonimiz ne bo'lib turibdi azizim. Hech narsa sharoiti yo'q, suvnam katnimiz yuvinmak ham sharoit yo'q yine. Gün batsayım bu aylanma olib borib yuvintirib kelaman hamma yerda. Yashashimiz yine shuning ko'rgunda kerchikaymiz. Tapqanımızda shunday tutib turibman bo'lgani. Hozir endi bola pul berib turibdi 267 ming, shuni olmush turibman bir oydan bir oygacha. Boshqa daromad yo'q. Kurush pulni yetirib turibman yine. Qizimni ham olib bormay turibman banisa. 29'unda geldi. Şöyle şehir hakiminin özü geldi. Ve anda caylarımızı yıktılar. Apamlara verildi kuracay. Plan 98 milyon apamlara verildi okula. Ma hiç kim hiç ne vermeden, hiç etmedim. Şörek geldi. 2 kızım bile yine şördemiz. Ekemmi yürek epiresse oldu. Yer olması baradı, onu sattılar da yer olmasına epiresse ettirdi yürekini. Xushxabar, O'zbekistonda kasallikdan sog'ayish qariyb 80% ga yetdi. 13 avgust soat 17:00 soatiga ko'ra O'zbekistonda kasallik infeksiyasi qayd etilganlar soni yana 256 nafarga ortib, 33093 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatlari 179 nafari Toshkent shahrida, 60 nafari Toshkent viloyatida, 9 nafari Andijon viloyatida, 8 nafari Navoiy viloyatida tana harorati ko'tarilganligi uchun profilaktika maqsadida hamda kasallikka chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Shu bilan birga Olmazor tumanida yashagan 59 yoshli hamda Yunusobod tumanida yashagan 62 yoshli jami 2 nafar kasallikka chalingan bemor vafot etdi. Bugun ayni paytga qadar Toshkent shahrida 312 nafar, Toshkent viloyatida 204 nafar, Samarqand viloyatida 39 nafar, Sirdaryo viloyatida 17 nafar, Buxoro viloyatida 13 nafar, Andijon viloyatida 11 nafar, Surxondaryo viloyatida ham 11 nafar, Qoraqalpog'iston Respublikasida 4 nafar, jami 611 nafar bemor tuzaldi. Shunday qilib 26270 nafar kasallik infeksiyasiga chalingan fuqarolar tuzalib, sog'ayish ko'rsatkichi 79% ga yetdi. Hozirda mamlakatda 6608 nafar bemorning davolanishi davom etmoqda. Charter reysga 65 ming rubl to'lab ketishyapti. Bizda buncha pul yo'q-da. Moskvadan murojaat qilyapman. 10 aprel kuni charter reysga Telegram orqali navbatga yozilganman. Bir necha marta tezkor shtabga qo'ng'iroq qildim. Avval 8000-o'rindasiz deyishdi, keyin 7000-o'rindasiz deyishdi. Endi shtab raqami umuman ishlamayapti. Elchixonaga qo'ng'iroq qilsak javob berishmayapti. Charter reysda 65 ming rubl to'lab ketishyapti. Bizda buncha pul yo'q-da. Biz nima qilaylik? Moskva shahridan murojaat qilyapman. 10 aprel kuni charter reysga Telegram bot orqali navbatga yozdirganman. 1-2 marta operativ shtab nomeri ishlagan payt telefon qildim. 8000-o'rinda dedi. U may oylarida 7000-o'rinda dedi. Hozir 1 oy 1,5 oydan beri hech qanday operativ shtab nomeri ishlamaydi.
Asostovga telefon qilsak 2,5 rubldan minutiga 2 soatlab olib qo'ydik. 500 rubllar pul tashlab. Hech kim ko'tarmaydi ham, javob ham bermaydi. Kim qanaqa muzikalar qo'yib qo'yibdi. Bularni so'raydiganlar bormi? Faqat pul qilyaptimi bular? 65 ming rubl bilan navbatga hozir ketayotganlar ko'ryapmiz, oldimizdan ketyapti. Bizda u pul bo'lmasa, kimga murojaat qilishimiz kerak? Lukashenko Putin bilan maxfiy uchrashish uchun Moskvaga kelyaptimi? Kreml tilga kirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko maxfiy tarzda Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashish uchun Moskvaga uchib ketgani haqida xabarlar tarqaldi. Mazkur xabarlarga ko'ra, Kreml rasmiy munosabat bildirdi. Unga ko'ra, Putin Lukashenkoning hech qanday shoshilinch uchrashuvi belgilanmagan. Jadvalda bunday uchrashuv yo'q, deyiladi Kreml matbuot xizmati xabarida. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 9-avgustida Belarusda navbatdagi prezidentlik saylovi o'tkazildi. Unda 26 yildan beri mamlakatni boshqarib kelayotgan Aleksandr Lukashenko ham ishtirok etib, 80% dan ortiq ovoz to'plab g'alaba qozondi. Tojikistonning qarzlari og'irlik qilyapti. Mamlakat Xitoyga iltimos bilan chiqdi. Tojikiston hukumati yangi kasallik pandemiyasi oqibatlarini inobatga olib, Xitoydan kredit majburiyatlarida yengillik berishni so'radi. Bu haqda Asia Plus xabar berdi. Tojikiston Xitoyning Exim bankidan 1,2 milliard dollar qarz. Bu mamlakatning jami qarzining 40%ga teng. Jami qarz 3,1 milliard dollar. Tojikistonning Jahon bankidan 338,5 million dollar, Osiyo taraqqiyot bankidan 131,9 million dollar qarzi bor. Bundan tashqari, yevro obligatsiyalar bo'yicha ham 500 million dollarlik majburiyat bor. Shunga qaramay, Tojikiston tomoni mamlakat iqtisodiga to'g'ridan-to'g'ri Xitoy investitsiyasi miqdorini oshirmoqchi. Tojikistonning investitsiyalar va davlat mulkini boshqarish qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, Xitoy 2007-2019 yillarda mamlakat iqtisodiyotiga 2,8 milliard dollar investitsiya kiritgan. Bu davrda Xitoy investitsiyalari iqtisodiyotning aloqa, qurilish, moliya xizmati, geologik razvedka va qazib olish kabi sohalarga yo'naltirilgan. Mahmud Murodovning navbatdagi jangi qachon bo'lishi ma'lum. O'zbekistonlik UFC jangchisi Mahmud Murodov navbatdagi jangini 18 oktyabr kuni polshalik Krishtof Jotkoga qarshi o'tkazadi. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Uzoq kutilgan jangga 10 hafta qoldi va men g'alaba yo'lida tinimsiz mehnat qilishda davom etyapman. Inshaalloh ushbu mushkul paytda sizlarni g'alaba bilan xursand qilish uchun bor kuchim bilan harakat qilaman. Unutmang, g'alaba ham, mag'lubiyat ham qodiri Allohdan. Hozir men sparing o'tkazish uchun Polshaga kelganman. Uyda qoling, o'zingiz va oilangizni asrang deb izoh qoldirgan Mahmud Murodov Instagramdagi sahifasiga. Rossiya yana qaysi davlatlar bilan aviaqatnovlarni tiklamoqda? Kasallik pandemiyasi tufayli uzoq tanaffusdan so'ng Rossiya bilan aviaqatnovlar tiklanayotgan mamlakatlar ro'yxati kengaytirilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 1-sentyabrdan Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va Armanistonga parvozlarni tiklash rejalashtirilmoqda. Eslatib o'tamiz, shu paytga qadar Rossiya, Buyuk Britaniya, Turkiya va Tanzaniya mamlakatlari bilan muntazam aviaparvozlarni tiklagan edi. Xalqaro reyslar amalga oshiriladigan shaharlar ro'yxatiga 1-sentyabrdan Yekaterinburg, Novosibirsk va Vladivostok, keyinroq Sochi, Krasnodar va Qozon shaharlari ham qo'shilishi mumkin.